2 yoshligida shunaqa bo'lsa, voy, voy joningdan sani. Voy, voy. Oqbayir. Oqbayir. Hamma qora bayir. Qora oqbayir. Bu oqbayir. Janavar minilganmi? Sog' bo'ling. Voy jonivor. Buni hazillashib ham Tepmedi. Ha, qattiq tepmaydi. O'ldiradi faqat. Lekin minilmagan. O'zi mindirib oladi. Yosh 1 yoshdan baland ekan a? Ha. Hozir Tuqqan. Ye, hozir ham bo'g'ozmi? Mashalloh, tayyor. Voy, bitta ot puliga ikkita olar ekansiz. Joningdan. Bay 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 bay. Bitta peshonangdan bitta ushlaysan. Manzil Shahidon bozori ekan. 1.75 dan baland ekan. Lekin rostdan ham ko'rishingiz mumkin. 50 million yuqorisiga qilishyapti. Bir minut to'laydi sizlardan, ushlamadi. Yo'lboshlar ushlayar ekan. Xo'p, bismillah, assalomu alaykum. Asl Tulpor obunachilari Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida joylashgan Shahidon ot bozoriga keldik. Bugungi obzorlarimiz inshaalloh sizlar uchun qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Mashalloh. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, tinchmisiz? Zoti nima ekan buni? Zoti nima ekan? To? Zot qora bayir. Qorabayir. Чисто qorabayirmi? Endi чисто bo'lmasa, hozir noz qo'shilgan. Qo'shil- Tug'ilgan endi. Qo'shilib ketgandir. Hozir noz qo'yilgan. Yoshi nechida buni aka? Yoshi 2 yashar bo'ladi bu hozir. 2 yashar. Minilgan? Ha? Minilgan? Egasi minganman, minmaganman. Ha, u lekin mingich. Ha? Yavosh. Yo'q, o'ta yo'q. Yavosh. Joningdan. Bo'ylari ham 1.65 mi? O'sha. 65 yoshi bu. Ammo kishnayapti bu janavar ha? Ot ekan ha haqiqatdan. Samarqanddan keldimi? Yeb ichishi, ulug'i yo'q hali, ulug'i yo'q buni misol yoshi 2 yosh bo'lgan. Ulug'i endi bo'ladi-da. Endi bo'ladi. Bo'g'oldi 2 yashar bo'lsa. Endi bo'ladi ulug'i ha. Maşallah. Ulug'i. Narxi nechi bu? Narx 40 million kami bor aka. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lyapti. Nechi million? 30 million so'm bo'lyapti. 30 millionga bermaymiz. Yo'q, bermaymiz. 30 million yuqorisiga beramizmi? Xudo xohlasa beramiz-da. 30 milliondan qo'shsa xudo xohlasa, tog'a. Nihoyatda lekin ishqiboz bo'ldimda, o'tga lekin jonivor. Bor-ku. O'zi bo'ladi bu narsa. Haqiqatda ishqiboz bo'ladigan ekan. 2 yoshligida shunaqa bo'lsa, voy, voy joningdan sani. Ko'ryapsizmi? Kadr bay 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 bay. Qo'tirib endi. 30 million yuqorisiga nomeringizni kiritaylik. Nomerimiz 50lik 50lik 577 577 51 51 50. 51 50. Mashalloh. Joningdan. Hoji aka, rosa ehtiyot bo'ladigan ekan a. Biya kelib qoldi. Bay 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 bay. Biya kelib qoldi, biya. Qizlarni ko'rganda ishqiboz bo'ladigan ekan. Aka, bozoringiz bersin. Bunimiz baytalchami? Assalomu alaykum. Yo'q, ayg'ir bu. Baytal. Baytal. Yoshi nechida? 1 yosh bo'lmagan ha taxminan ha? Nechi pul narxi? 16. 16 million. Zot nima bu? Qorabayirmi? Qorabayir. 16 million. Real savdosi bo'ldimi aka? Uchalasini bog' qilishdi. Bag'da ikkita bo'ldi. Uchtasini baho qilishdi. Uchtasini bog' qilishdi inshaalloh. Bu nechi pul misol haligi realni misol? 16 million. Uchtasini baho qilishgan bo'lsa, buni misol nechi pulga misol pichishdi taxminan? Minilmagan ha bu? Yo'q. Minilmagan. Lekin yavosh ekan ha? Joningdan 13 millionga pitishdimi? Ha, sotilib ketmasa 13 million yuqorisiga o'zini ham sotaverasiz. 13 million plusiga o'zini sotaverasiz. Nomeringizni kiritaylik. Nomeringizni. Ya nomer qo'ymasa bo'lmaydi-ku. Yo'q, nomer qo'ymagan. Manzil Shahidon bozori ekan. Toylarimiz aka, bular ayg'irmi, baytalmi? Assalomu. Erkak, ayg'ir deydi. Uchtasi ham sizdan. Yoshlari? Yoshini bilmaymiz, olganmiz biz hammaga. Yo endi hali taxminan bilsangiz kerak, 6 oylik, 7 oylik hali menimcha 1 yosh bo'lmasa kerak a? 1 yosh bo'lmagan. 1 yosh bo'lmagan. Buni misol kattaroq o'xshayapti. To'g'rimi? Bu baytalmi? Bu ham ayg'ir. Narxi nechi pul? 20 dan deyapmiz aka. 20 milliondan. Real savdosi bo'ldimi? Yo'q, olib. Qilishmadi. Mo'ljalingiz nechi pul aka? Nechi puldan bo'lsa, xudo xohlasa qo'yib yuboramiz. Uchtasini bir joyga olsa, Kelishtirib beramiz aka. 12-13 milliondan telefon qilsa o'zingiz gaplashaverasizmi? Ha? 12 million 13 milliondan telefon qilsa o'zingiz u yog'ini plyus minusini gaplashaverasiz. 500 bo'lar, 1 million bo'lar, ha? Aka, Xudo xohlasa. Bunisini sal yoshi balandroq menimcha, 8 oylik shekilli. Allohu alam. Bunisi 5-6 oylik chiqadi. Nomeringizni kiritaylik. Chiroyli ekan. Nomeringizni kiritaylik. 99. Yo'q, 99lik. 057. 057 66 80. 66 89. Jonivor qarang, 6 oylik, 7 oylik, uni 8 oylik chiqsa kerak. Telefon qiling, uchtasini bir joyga olaman desangiz, kelishtirib berasiz. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bunimiz necha yosh? Qaltirashga 1,5 yosh. Tantaroshga 1,5 yosh. Bu minilmagan, a? Paltarashga 1,5 yosh. Minilmagan 1,5 yosh. Yog'ochmi? Asovmi? Menga qilsa bo'ladi. Yo'q. Ha, halaligi minilmagan, ha? O'zingiz ham minmagansiz. Jonivor narxi nechi pul? 17 million aka. 17 million. Savdo qilishdimi? Nechi pul qilishdi? 15,5 ga bermadingizmi? O'zi ozgina kelishtirib berar ekansizda. 15,5 yuqorisiga sotilib ketmasa telefon qilishadimi? Ha? 15 million 500 ming so'm yuqorisi bo'lsa, Xudo xohlasa sotaveramiz. Nomeringizni kiritaylik. 93lik. 93lik 052 052 37 73. 37 73 asovroq ekan, 1,5 yosh. Kattagina ot 15,5 plusga. Ukam bozor bersin. Assalomu alaykum. To'g'ri, charchaman. Bu nima bu? Ayo, biyami? Bolasi bormi? O'zimi? Necha yosh? Nima yoshini? Tuqqan ha? Ha, bir marta. Bir marta tuqqan. Zoti nima buni? Zotini ham bilmaysiz. Bo'ylari yaxshi, normalniy ekan, minilgan? Ha, miniladi, ham sog'diradi ham, ha? So, bu haligi yovosh, xudo xohlasa. Yeb ichishi, sog'lomligi yaxshimi? Narxi nechi pul? 25 kerak bor deyapti. Real savdosi bo'ldimi? Ha? Savdosi bo'ldimi buni? Yo'q, endi Qilishmadi. Nechi pul mo'ljallaysiz aka? Kim biladi endi? Bozorda şey. Endi haligi mana misol nechi pul misol haligi puli borlar telefon qilsa, u yog'ini kelishasizda. 20 dan pastda bitadimi? 20 dan pastda bitadi, u yog'ini misol 15 million, 16 million bilan telefon qilsa, aka qo'lingiz deb ushlasa, beramiz, xudo xohlasa bitiramiz. Nomeringizni kiritaylik. To'g'ri aytdim. Nomeringizni. 93'lü, 93lik 677, 677 61, 66. 61 66 ha? Telefon qilasiz, bitta tuqqan biyamiz ekan, lekin bo'ylari, gavdasi, oriq semizligi ham yaxshi ekan. Nihoyatda chiroyli. Sifati bor. Oy, bitta oldi orqa kallalarni ko'rsatib qo'ying aka. Assalomu alaykum. Bular ayg'irmi? Erkakda. Erkak. Ayg'ir deydi. Hali toyda. Toy. Minilmagan? Ha? Minilmagan, ha? Yo'q, minilmagan. Asov. Yog'ochmi lekin? Yo'q. Ha. Lekin minilmagan. O'zi mindirib oladi. Yosh 1 yoshdan baland ekan, ha? Ha. Narxi nechi pul? 34 million. Ikkalasimi? Jupaga 34 million. Savdosi bo'ldimi? 26 million. 26 million qilishdi. 13 milliondan qilishdi bir joyga. Zot nima buni? Zoti nima? 97lik. Bilmaysiz. Qorabayirga chachishgan bo'lsa kerak. Yo'q, чисто qorabayir yo'q deyishyapti-yu. 26 milliondan yuqorisiga ikkalasini bir joyga bo'lsa beramizmi? 26 million plusga telefon qilsangiz, ikkalasini bir joyga olsangiz berishadi, xudo xohlasa. Nihoyatda chiroylik, 1 yoshdan o'tgan ekan. Kattagina narsa. Telefoningizni kiritaylik. 93. 93lik 190, 190 93, 23. 93 23 telefon qiling joningdan. Lekin o'zingiz o'rgatib olasiz. Aka, bozoringiz bersin. Bu ona bo'ladimi? Ikkalasi ham erkakmi? Minilganmi bu toy? Minilmagan. Ikkalasi ham. Bu necha yosh bu? Kattaroq ekan, ha? 2 yoshga to'ladi. 2 yosh. Bunisi kichikroq, ha? Narxi nechi pul? Narxini jupini 30 million qo'yadi. 30 million qilyapti. Siz nechi pul deyapsiz? Yursa sotamiz. 30 milliondan plusga yursa sotasiz, ha? Ikkalasini bir joyga olsa. Hali minilmagan, o'rgatish kerak. Zotlari nima buni aka? Zaten aka bilmayman. Zotini aniq bilmaysiz. Hozir hech kim ot, ot, ha, tushmaysiz. Ot 30 million yuqorisiga. Aka, nomeringizni kiritib qo'yaylik. 99lik 084 0404 telefon qiling. 30 million yuqorisiga bosib yuborsangiz bo'lar. Shu oqimimiz yomon chiroyli turibdi. Assalomu alaykum. Tog'a, charchamabsizmi? Zoti nima bu? Bilmayman men ham. Bilmaysiz. Bozordan olgansiz. Minilgan? Ha, bolalar minadi. Bolalar minadi. Yog'och ekan, lekin turishidan yog'och, yeb ichishi yaxshi. Sog'lom. Yoshi nechida ekan? Yosh, 3 yosh. Voy, joningdan tepdi-ya. Ot tepkisini ot ko'taradi. Bu erkak ha yo? Yo'q, qiz. Bo'l, qizmi bu? Qiz. Bolalar minib yuradi, yog'och olgan. Yosh. Yoshlari 2 yoshmi, 3 yosh bo'lgan, hali tug'magan, hali qochirilmagan. Endi qo'shiladi, xudo xolasa. Qo'shilsa, bolani chiroyli beradigan, yeb ichishi, sog'lomligi, yovoshligi zo'r deyishyapti. Narxi nechi pul? 23 deyapmiz. 23 million. Savdo qilishdimi? Ha, Nechi pul qilishdi? 15, 15 yarim. 15 yarim. 15 yarimdan yuqorisiga telefon qilsangiz bitirishadi. Bitiramizmi? Ha? 15 million 500 ming so'mdan realniy savdo qilishyapti. Yuqorisiga bossangiz, sotilib ketmaydigan bo'lsa telefon qilasiz, bitiramiz. Nomeringizni kiritaylik. 99 99lik 891 891 38 38 02. O'zi ot bilan shug'ullanasiz? Yo'q, endi onda sonda olib turamiz. Onda sonda olasiz, misol haligi yoqmay qolsa sotasiz, boshqa qilasiz. Ha? Lekin chiroyli narsa ekan, rosa sifatli, bosaveradigan. Aka, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Zoti nima buni? Oqbayir. Oqbayir. Hamma qora bayir. Qora oqbayir. Bu oqbayir. Janavar minilganmi bu? Minilgan faqat bir 4 oycha bo'ldi minilmay. Anchadan bir turgan ekan, ha? 4 oy bo'ldi. Turgan ekan. Yeb ichishi, sog'lomligi yaxshimi? Yaxshi. Yog'och, ha? Yog'och. Joningdan bitta peshonangni ushlayman desam ushlatmayapsan-da. Lekin rosa katta narsa ekan. Yoshi nechida buni? 6 yosh. 6 yoshmi? Mashalloh. Janavari ozginagina 4 oydan beri minilmaganiga ozgina shash bo'lib qolgan. Otxonada yotgan ekanda bu, ha. Chiqmasdan, ha. Bir joyda turgan ekanda. O'shaning uchun ham haligi odam yaqinlashtirmayapti-da. Aka, narxi nechi pul deyapsiz buni? Oqbayirimizni. Oqbayirning narxi 40 million. 40 million. Savdo qilishdimi? 36,5 million qildi. Ye mashalloh. Ozgina kelishtirib aytayotgan ekansizlar narxini. Shunaqa. 36,5 million yuqorisiga. Sotmadik. Ha, yuqorisiga sotilib ketmasa beramizmi? Beramiz. 36 million 500 ming so'mdan o'tsa sotilib ketmasa, lekin nihoyatda katta narsa, o'zingizga o'rgatib olishingiz kerak. 4 oydan beri minilmagan. Nomeringizni kiritaylik. Ko'ti birlik. Ko'ti birlik 91lik ekan. 656 ga 656 ga 22 ga 62. 22 ga 62. Telefon qilasiz, Oqbayir qidirib yurganlarga jo'natib qo'yasiz. To'g'ri? Nomeringizni berasiz. Sog' bo'ling. Voy jonivor. Buni hazillashib ham Tepmaydi. Ha, qattiq tepmaydi. O'ldiradi faqat. Yo, bular tag'in yumshoq bo'ladi. Yumshoq bo'ladi. Paxta tekkanday bo'ladi. Gavdaga qarabdi. Ehtiyot qilib tepadi. Ya jonivor. Aka, bir marta yeganmiz o'zi. Yetadi shu. Ukamda ot sifatlilari bor ekan. Va alaykum assalom. Charchamabsizmi? Yaxshi rahmat. Jonivor nima zoti bularni? Qora bayrak. Ikkalasi ham. Ikkalasi. Mana Apache emasmi? Yo'q. Minilgan? Yo'q, hali qilinmagan. Ikkalasi ham minilmagan. Ha, minilmagan. Yoshi buniki yoshroq, bunisi sal kattaroqmi? Nima? Yosh. Ha. Bunisi 1,5 yoshcha, 1,5 yoshdan ichcha o'tgan. Yavoshmi bu ish qilib? Yuvosh. Yavosh. Yavoshligi, yeb ichishi, sog'lomligi zo'r. Zo'r, Ha, lekin yaxshi bitta chavandoz bo'lsa o'rgatib oladi. Ha, narxini nechi pul deyapmiz? 25 million deyapmiz aka. Bunisichi? Bunisi 35 million. Ye mashalloh. Realniy savdosi bo'ldimi? Yo'q, endi keldi. Qilishmadi. Mo'ljal nechi pul? O'sha Bu 20 dan pastda gaplashamizmi? 20 ag'bag'ida gaplashamiz. 20. Ha, biz 17 18 bilan telefon qilsa, u yo'g'ini gaplashaverasiz telefonda, to'g'rimi? Chiroyli qilib. Bunisinichi? Bunisini aka 30. 30 mi? 25 bilan telefon qilishar ekan. Bularning zotlari lekin katta narsa ekan, baland. Hali toy janavar nihoyatda chiroyli ekan-ku. Lekin men ana bu oqizga yomon ishqiboz bo'ldim, 5 qashqaga. 5 qashqani ham vahshiy kattasi ekan, chiroyli ekan. 20 million nari berisi, balki 18, balki 19 ga berishar. Unisini 25 bilan telefon qilsangiz bitiramiz. Nomeringizni kiritaylik. 77lik 77lik 395 395 92 62. 92 62. Joningdan qarang, minilmagan bo'lsa ham yavoshgina turibdi. Ukam, bozoringiz bersin. Hop, sog' bo'ling. Hayt, hayt. Ma sal arqon kichikroq qilib oling. Bugun yomonligi tepa degan nima qiladigan otlar chiqibdimi? Tog'a, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamabsiz? Tinchmisiz? Zoti nima ekan buni? Rosa chiroyligi bu janavar. Ha, zotlari nima buni aka? Bilmaymiz aka. Bilmaysiz. Lekin minilgan bu? Ha, minib qo'ygan. Ikkalasi ham. Yovosh. Yovosh. Yoshi? Manasi 2 yashar bo'ldi, bunisi 3 yashar bo'ldi. Mashalloh, 2 yosh, 3 yoshligida nima bo'lsa rosa sifatlik, ha? Qora bayirga tortyapti, lekin misol aniq bilmaganingiz uchun yolg'on ma'lumot bermayapsiz. Lekin yeb ichishi, sog'lomligi, yovoshligi zo'r. Ha? Narxi nechi pul? 35 dan kam bor dedi. 35 milliondan ikkalasi ham. Bir joyga bo'ladigan bo'lsa kelishtirib beramiz. Narxini qilishdimi? Yo'q, endi keyin. Qilishdim. Mo'ljal nechi pul aka? Endi mo'ljal hech kim yetmagan, keyin savdolashib. Endi misol Savdolashib aka. 20 million bilan telefon qilsa bittasiga bitmaydi. 20 milliondan yuqorisimi? 25 mi mo'ljalingiz? Yo'q, bo'lmaydi. 25 ham bo'lmaydi. Mashalloh. Nima bu? Ancha sifatligimi deyman, ha? Endi bilmadim, endi u yog'ini o'zingiz gaplashar ekansiz telefon qilib, lekin 25 ga ham bo'lmaydi deyaptilar. 25 milliondan 25 dan ham bo'lmaydi deyaptilar-ku. 25 milliondan yuqorisiga bo'lsa telefon qilsangiz, xudo xolasa bitirib berishadi. Aka, nomeringizni bitta kiritib qo'yaylik. 97lik 594 594 96 97. 96 97 telefon qiling, lekin o'ta sifatli ekan. Aka, bozoringizni bersin. Danchang? Mashalloh, minilgan. Yavosh. Yavoshligi, yeb ichishi, sog'lomligi zo'r. Nihoyatda chiroyli ekan a? Yoshlar nechida buni? 1 yasharmi? Mashalloh. Ye, mashalloh. Rosaligi g'alati sifatli ekan a? Chiroyligi o'ta go'zal. Narxi nechi pul? 30 million. Nechi pul savdo qilishdi? Qilishdim. 20 dan yuqorisiga beramizmi? O'tsa, to'g'rimi? 20 dan o'tsa, sotilib ketmasa, telefon qilishadi, bitiramiz, ha? Nihoyatda chiroyli qarang, tayyor mindirib qo'yilgan, bo'ylari 1.40 chiqib qoladi. 1.40 plus ekan, lekin menga lekin o'g'lingizga olib bersangiz, maza qilib minib yuradigan toy ekan, jonivor. Hali yosh ekan. 20 plusga nomeringizni kiritaylik. 94. 94lik 590 590 30 14. 30 14. Otlar bilan shug'ullanasiz, ha? Otlar bor, ha? Uylarda ham. Dehqonchilik. Serob. 3 ta bor xolosmi? 3 ta bor ekan otlar. Nihoyatda chiroyli ekan jonivor. Telefon qiling. Beri qiladi xolos bu ikkalasi qaranglar. Mana ikkalasi qarang mana. Jonivor. Oshna topdi bola, oshna. Nechi pul qilishdi buni? 50 million boshına kam qilishdi. Akalasini jonivor rosa anuz katta ekan, ha? 50 million yuqorisiga qilishyapti. Bir minut to'laydi sizlardan, o'xshamadan. Yo'lboshlar ishlayar. Polshami? Mashalloh. Yoshi nechida buni? 8 yosh. Mingi bo'lgan, ha? Yovosh. Minilmagan hali. Joningdan yovosh hali minilmagan, lekin buni o'zingizga o'xshagan odam mindirmasa biz mindira olmaymiz, ov. Bugun kuchimiz yetmaydi. Ha? Jonivor bo'ylari ham 1.80 mi deyman, ha? 1.75 baland. 1.75 baland ekan. Bay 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 bay. Hazillashib ham yoniga yaqinlashtirmayapti. To'g'ri? Narxi nechi pul? Narxi 50 million deyapman. 50 million. Tuqqanmi bu tog'a? Tuqqan. Ye, hozir ham bo'g'ozmi? Mashalloh, tayyor, voy, bitta ot puliga ikkita olar ekansiz. Joningdan bay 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 bay, bitta peshonangdan bitta ushlaysan. Ushlash besplatniy-ku. Ha? Joningdan 50 million narx qilishdimi? Yo'q, hozir endi Qilishmadi. men ba'zan otmana dedim. Nechi pul bilan dadil telefon qilasiz? Buni 40 ustida sotamiz. 40 ustida. 40 million yuqorisiga telefon qilsangiz, hoji akam bitirib beradilar sizga inshaalloh. Sotilib ketmasa, chunki bunaqa otlarimiz turmayapti bozorda, реальный aytganda 1.75 dan baland ekan. Lekin rostdan ham ko'rishingiz mumkin. Mani bo'y, men o'zi bolachasi bo'lib turyapman yonida, ko'ryapsizmi? 40 million plusga. Tog'a nomeringizni kiritaylik. 93 93lik 938 93 47. 93 47 47. Telefon qiling. Jonivor Polsha ekan. Bay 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 bay. Tog'a o'zlari mindirmasalar ancha bunchasining aqli yetmaydi. Yavash. Hoji aka, bozoringiz bersin. Nihoyatda katta ekan lekin bay bay. Bunaqasini o'zim ham birinchi marta ko'rishim. Bizni bo'yimiz bilan tengi bor edi-yu, buni bizni bo'yimizdan baland yo'q edi. Mana shu biya. Tirsillatib qo'yasiz ekraningizga.